Assalomu alaykum barchaga. Siz yana King Motors avtosalonining YouTube'dagi rasmiy kanaldasiz. Bugun sizlarga yangi 2025-yilda ishlab chiqarilgan, undan tashqari esa qo'shimcha opsiyalar bilan jihozlangan Depal S07 avtomobilini tanishtirib o'tamiz. Ushbu S07 avtomobilimizning old ko'rinishida deyarli boshqalardan o'zgarishlar yo'q va buni tag qismiga qo'shimcha chiroqlar qo'yilmagan. Oldingi obzorlarda ko'rsatgan edim. Tag qismida ham qo'shimcha chiroqlar yonadigan S07 ni ularni sotib tugatdik. Ulardan tugadi. Bu 2025-yilda ishlab chiqarilgan qo'shimcha opsiya sifatida eshiklarda tortib olish funksiyasi bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz old eshiklarda, undan tashqari esa mana orqa eshiklarda ham xuddi shunaqangi tortib olish funksiyalari bu S07 avtomobilimizda mavjud. Hamda oldingi S07larda yo'q bo'lgan funksiya bunda bor. Haydovchi o'rindig'ida ham massaj, ko'rishingiz mumkin atamanka hamda nol tortishish funksiyalari ushbu avtomobilimizda mavjud. Mana ko'ryapsizmi? Maza qilib massaj olib o'tirsangiz, bu avtomobilimizda ham bo'ladi endi. Qolgan deyarli barcha narsalari bir xil avtomobilimizda. Mana bu qismlarda Face ID'lari, Head Up displaylari hamda multi rullarimiz xuddi shunaqangi oldingilari bilan bir xil. Simsiz quvvatlash, zaryadlash portlari bor, stakan qo'yish uchun joylar hamda mana bu yerdagi kattakon displeyimiz ham hajmlarigacha bir xil. Faqatgina bu yerda yana qo'shimcha opsiyalardan biri qo'shilgan 3-chi narsamiz. Mana bu yerda 12.6 dyum, adashmasam xuddi shunaqa 12.6 dyumdagi monitor ushbu avtomobilimizda mavjud. Aynan bu yo'lovchi uchun qo'yilgan. Bunda siz YouTube, undan tashqari boshqa ilovalarni yozib, videolarni, musiqalarni tinglab ketishingiz mumkin bo'ladi. Ayniqsa uzoq masofalarga yo'lga chiqqanda yoningizda ketadigan yo'lovchi uchun juda ham zo'r qulaylik ushbu avtomobilimizda mavjud. Endi buni katta tashkilotlarda ishlaydigan rahbar xodimlar ham olsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Avtomobil ichki qismida boshqa o'zgarishlar yo'q. Aytib o'tganimdek, qo'shimcha opsiyalardan to'rttala eshikda ham tortib olish funksiyasi, haydovchi o'rindig'ida ham massaj hamda nol tortishish hamda mana bunaqangi 12.6 dyumdagi displey avtomobilimizda mavjud. Avtomobilning orqa qismida ham hech qanaqangi o'zgarishlar yo'q. Ko'rsatayotganimizning sababi esa bu mokriy asfalt rangdagi avtomobil juda ham chiroyli va boshqacha ko'rinish beradi. Shuning uchun to'liqroq obzor bo'lsin deb sizga orqa qismini ham ko'rsatib o'tmoqdamiz. Aynan Depal S07 ning ichida eng kuzoviga yarashadigan rangi ham mana shunisi. Mokriy asfalt rangi hisoblanadi. Bundan tashqari esa bizda ushbu avtomobilni mana ko'rishingiz mumkin oq rangdagi qo'shimcha opsiyalarsiz 285 Max sotuvda mavjud va mana bu yerda ko'ryapmiz, qora rangdagi S07 285 Max avtomobillarimiz ham hozirgi kunda sotuvda bor. Bularning narxi anchayin arzon. Hozirgi kecha kunduzdagi narxi 28.500 AQSh dollari deb baholangan. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz, yana kelishtirib, chiroyli qilib beramiz va bilasiz, har doimgidek King Motors avtosalonidan 1 yil kafolat hamda rus tili biz tomonimizdan yozib beriladi. Endi esa oldi qismiga o'tamiz hamda sizga avtomobilni qisqacha texnik xususiyatlarini aytib o'tamiz. Avtomobilning kapotini ochib motorni ko'rsatib o'tirmadik, chunki bu avtomobilni oldin ham ko'rgansiz, boshqa obzorlarni ko'rgansiz yoki bizni aynan kanalimizda ham bunga olingan to'liq boshqa obzorlar bor, kirib ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi. Avtomobilimizda 1.5 atmosferli motor 95 ta ot kuchini beradi va bu motor aynan generator vazifasini bajaradi va avtomobilga elektr energiyasini yetkazib beradi. Undan tashqari esa bunda elektr motor ham bor. U elektr motorimizning ot kuchi esa 250 bittani, adashmasam xuddi shunaqa 250 bittani tashkil qiladi. 0 dan 100 gacha 708 soniyada qo'zg'aladi avtomobilimiz. Maksimal tezligi esa 175 km/soatni tashkil qiladi va orqa g'ildiraklar avtomobilning haydovchi hisoblanadi. Va buni ko'ryapsiz, boya aytib o'tganimdek, chiroqlar qo'shilmagan bu avtomobilimizga. Bu avtomobil 2025-yilda ishlab chiqarilgan qo'shimcha opsiyalar bilan jihozlangan. Narxi esa hozirgi kunda 30.500 AQSh dollari deb baholangan. Bu ko'rib turganingizdek mokriy asfalt rangi, bu sotib bo'lingan. Avtomobilni hozirgi kunda faqatgina oq hamda qora rangi, xuddi shunaqangi qo'shimcha opsiyalar bilan jihozlangan 2025-yilda ishlab chiqarilgani bizda sotuvda mavjud. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing va avtomobilni King Motorsdan 1 yil kafolati bonusiga esa rus tiliga o'girilgan menyusi bilan xarid qilishga shoshiling azizlar. Kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa like bosish esingizdan chiqmasin.